5-may sanasida dunyoga kelgan qadrli va sabrli, oqko'ngil, mehribon insonim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ushbu go'zal she'riy tilaklarimni siz uchun yo'lladim. Bugun ajoyib kun, bugun o'zgacha, uzoq umr ko'ring, 90-100gacha. Nurli yuzlaringiz quvonchdan kulsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Gundek yashnab tursin go'zal chehrangiz, mudom tortiq bo'lsin qaynoq mehringiz. So'zlaganda bor-ku so'zda sehringiz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin.